Oy, kartadan pul yechib olgan iflos. Mana bu inson rostdan ham kasal bo'ladi. Mana shu ko'rib turgan shirindan farishtadek farzandli shu insonni farzandi bo'ladi. Mana bu inson ayollari bo'ladi. Bu inson onalari bo'ladi. Voy, insof bormi? Insof. San ham ona tuqqandir, it tug'magandir. O'zim ota-onam o'tib ketgan, shu vositami? Men yetimlik oshini yeb ko'rganman. Mazasi qanaqaligini bilaman-da. Mana shu bolalar mani kuyimga tushmasin. Shuni sababini sizlar bilan biz birga qilaylik dedi. Alloh rozi bo'lsa hammanglarga. Gap bo'lishi mumkin emas. Yordam berdinglar. Rahmat. Lekin bugun shundoq uyqudan tursa, kimdir Telegramda aloqaga chiqqanda, "Men sizga pul tashlamoqchiman" desa, akam soddalik qilganlar dedi. Pul tusharkan, Xudo tezroq davolansam, oilam bag'rida maza qilib yashayman deganlar. Ha, shundoq kodini aytgan ekanlar, 26 million pul yechyapti. Hamma narsani udalik qilib tashlabdi. Keyin qo'ya pul yechib ola qolaylik deb o'sha bankomatga borib pul yechaman desa, o'rtoqlar, karta blokka tushib qolib, bankomat kartadan bermabdi. Hozir bankka aloqaga chiqish kerak ekan, 3 ish kunida ishlarni hal qilib beraman deyishayotgan ekan. O'shaning uchun hozir boshqa karta qo'yishga majbur bo'lyapmiz, lekin inshaalloh hammasi, o'rtoqlar, shaffof bo'ladi. Onalar, keling. O'z ayting, mana xalqqa, mana buni uy joyingiz, hamma tayyor, mana farzandingiz, nima deysiz mana o'zingiz? Alloh rozi bo'lsin shu bolamdan. Holat o'zini bilib kelganlari uchun. Faqat bolam tuzalib ketsa bo'ldi. Mana shu bolamnichi sha'niga dog' tushib qolmasin, biz uchun yaxshilik qilyaptilar. Ona, mana bunaqa narsa. Bizani xalq, mani obunachilarim mehribon, Xudo xohlasa. Boshladimi? Mana yechib olding. Bilmayman, u pulini menga ishlatasan. O'ligingga ishlating, men yaqiningni o'limga ishlat. To'g'risi bo'lsa, ayab ketyapti, o'zimni ko'zimga yosh tushadi. Men kasal-ku, men qara. Kasal ustidan pul ishlaysanmi? To'g'risi, ona, Xudo xohlasa siqilmay boshladimmi, inshaalloh. Tirik bo'lib tursam, oxiriga yetkazaman. O'rtoqlar, iltimos qilaman sizlarga, bloger bo'lib turib, mana 3 oy tayyor. Любой joyda, Xudo xohlasa, men guvohlik beraman. Men tirik bo'lib tursam, Xudo xohlasa o'lsam ham guvohlik beraman. Mana shu insonni rostdan kasalligiga, o'rtoqlar, men guvohlik beraman. Iltimos sizlardan. Bu inson tuzalib ketishiga biz sababchi bo'laylik degan maqsadda karta raqam qoldiraman. Iltimos, yordam beringlar. Qo'lingizdan pul tashlash kelmasa, mana shu videoga iltimos qilaman sizlardan. Bitta like bosib, 5 ta 10 ta yaqiningizga jo'natib, storiesga qo'yib bering. Mana shu inson sog'ayib ketsa, inshaalloh, Xudo xohlasa butun umr mana shu onalar ham duo qilib o'tishadi, Xudo xohlasa, o'rtoqlar. To'g'risi, mana xolisona Alloh uchun kelyapman. O'g'il bola so'z, o'rtoqlar, nimaga men unaqa narsa qo'ymayman o'zi. Qo'ymaganman, lekin bu insonni ko'rib men chidab tura olmayman, yana qaytaraman. Yetimlik oshini tatib ko'rgandan so'rash kerak u. Og'ir narsa u. Tushunasizlarmi? Juda og'ir narsa. Bolalar yosh hali. Kelinglar, sababchi bo'lib qolinglar shu bolalar. Otali onali bo'lsa, iltimos sizlardan, o'rtoqlar. Qolganiga yordam berib olinglar, iltimos jigarlar. Mana undan oldingi videoni ham ko'rdik, uni ham kartani o'zgartirib qo'ydi, ayollarnikini qo'yib qo'ydi. Xudo xohlasa operatsiyaga yana bitta qaytarib oling. Bizaga 18 ming dollar deyishdi. Shu insonni Xudo xohlasa oyoqqa turg'izib olaylik, hammalardan Alloh rozi bo'lsin, Xudo xohlasa, o'rtoqlar.